kechirimni savobi ulganda. Yaqinda bir kitobda o'qib qoldim. Qarang, oxiratda 3 ta narsa uchun savobni tarozi ko'tara olmas ekan og'irligidan. Ulardan biri sizni xafa qilgan insonni kechirsangiz. Qachonki biz shu narsani anglab yetsak, nafrat va dodvoylar o'rniga Robbim o'ziga yaqin bo'lishim uchun mana shu og'riqni menga berdi. Yo mehrligim, nimani menga tushuntirmoqchisan deb savolni javobini o'zingizdan qidiring, ishoning topasiz. Aksincha vaqt soati kelib rahmat aytasiz o'sha insonga. O'zi bizga qiyinchilik kelsa birinchi o'rinda biz nima qilamiz? Albatta qarshilik ko'rsatamiz. Tabiiyki, kurashganga narsaga kuch kiradi. Kurashmang. Aytmoqchiman, kechira olmayapsizmi? Bag'rim yonyapti, kechira olmayman deyapsizmi? Unda o'zingizni ham, birovlarni ham aldamang. Tan oling, ha, hozir kechira olmayapman, jahlim chiqyapti deb o'zingizga vaqt bering. Buni davosi chunki faqatgina vaqt, lekin unutmang, beayb Parvardigor. Insonki